Sizlar bilan Maxjon va Oliver IQ. IQni прокачать qilgan. Qaranglar do'stlar, sizlarga bitta narsa, mana qal'alar jangi o'ynaymiz. Bugungi videomizda biz qal'alar jangi o'ynaymiz do'stlar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos sizlardan, bizlar 58 ta bo'lmoqchimiz. Уже bizlar 51 tamiz. Bizning kanalga obuna bo'lish va like bosishni unutmang. Agar yana shu kanalga obuna bo'lsangiz, biz 60 ta obunachi bo'lsak, keyingi safar biz labirint o'yinini o'ynab ko'ramiz. To'g'ri, akamni gapi to'g'ri. Do'stlar, qaranglar, sizlarga bitta taklif. Agar skin olishni istasanglar, men skin sotaman sizlarga. Chegirma bilan. Da o'yinni boshlaymiz. Bitta kamon, bir Ya stak. Hamma narsa bor, hamma narsa bor. Olsang bo'ldi. Taxlab qo'yganman, 5 ta bolang bor. Bundachi bilan. Yaxshi, okey, boshladik. Стоп, стоп, стоп. Стоп, otmay tur, otmay tur. Otmay tur, otmay tur, otmay tur. O'qlam qo'yib olay. Qisib. Bo'ldi, boshla. E, to'xta, to'xta, bitta to'xtab tur. Narsani solib olayda. Xalaqit beray. Otma, otma, Ruslan. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, iltimos. Tushib ketdim. Hech yo'q. Eng katta umid sizlardan, obunachilar, kuzatuvchilar. Bizga obuna bo'lsang, bundan ham zo'r videolar chiqaveradi. Hozir nechta proyektimiz bor. Sizlar obuna bo'lsanglar, biz ko'payganimizdan keyin yanada qiziqarli videolarni taxlayveramiz, obunachilar. To'ppa to'g'ri, akamni gapi Kuzatuvchilar. to'g'ri. Iltimos sizlardan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bugun shaxsan bizlar 57 ta ana like yig'ishimiz kerak. Obunachimiz kam juda ham. O'tgan videoda restoranchi ishladim videosida biz 25 ta like bo'lgan. Endi sizlar ham yordam berasizlar degan umiddaman. Давай, o'yin boshlandi. Ma! Diyamayız. Oh, gıcılt. Ey, o'tga pastga ketyapti. Oh, Yaxshi, tushgandan. Menda birinchi shot, men 1-0 ga ketyapman. Chiqish qayerda edi, ko'rmay qoldim. To'xtab turinglar, do'stlar, hozir. Ah, Akamni prankka o'xshab qoldi. O'y sal qoldi. Ye, nima bo'lyapti, pasha? Voy, bugun qoshingdan sal qoldi, qilaman degandi. Ibe, tushib ketdim. O'zi tushib ketsa shot qilinmaydi. Ha, to'g'ri. Agar birov tayoq yedib tushib ketsa, endi bilmadim. Shot bo'lsa, nima, telefon yomon qo'tyapti. Bu obunachilar, kechirasizlar, kuzatuvchilar. Telefonim yaxshi emas. Xotirasi to'lgani uchun shunaqa. Vay. 2-0 ikkinchi shot menga. Yomon zo'r nega? Ha. Bu videoni 3, 2, 4 qismlar bo'ladi. Xudo Agar sizlar xohlasa. obuna bo'lsanglar, like bossanglar. Yaxshi. Uy, birga tegdi. Zombi akamisizmi? Nima skiningizni almashtirdingiz? Skindan shunaqa. Boyagi edi-ku, CVT edi-ku. Yaxshi. Lekin pastga tushirmadingiz. Хорошо. Qarri. Menga desam? Yo'q. Skinimni almashtirib chiqay-da men. Desam aldam. Skinimni almashtirsammikan obunachilar? Qo'yinglar eng zo'r skin-ku. Yotoq olib olaylik-da, yotoq mingli. Har doim yo'q-a, bilan. Ha, to'xtatish kerak endi. Quruq ekan. To'xtanglar-da, bitta prank qilamiz hozir. Ada bo'ldingiz aka, oldingizga boryapman. Assalomu alaykum. Qoch. Assalomu alaykum. Ah, bitta yong'oq. Ketib qoldim. Ibi, yo'qoldim men. Mana bu yerda. Ha, yerda. Ha. Mana men jonim ketma, sen joning ketmabdi. Men lekin senga juda ko'p urdim. Kuzatuvchilar his qilgan bo'lsalar, lekin Rustam javob beraman. 2 ma 5 marta meni urdi, lekin o'zi 10 marta tayog'ida. Do'stlar, kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Bu g'irromchilik, lekin men chiqqandan keyin bittaman aytib qo'yay. Va bular prank o'xshamay qoldi-da. Mang tog'a, mana uni olib oling. Joni kam qolibdi meni. Tepaga chiqib olishganmi? Mang. Bitta udarda. Yomon ekan bular. Kim tushirdi? Menda. Yo'qoling. Asta o'tirib o'tamiz, o'tirib. Assalomu alaykum. Tegdi, va meniki tegdi. Assalomu alaykum. Do'stlar, tezda kommentariyada Oliver Buq deb yozib qo'yinglar. Rustam Churjuk deb yozib qo'yinglar. Mayli, mayli yozib qo'yinglar. Video tugasin, men mazasini qochiraman. Boshlaylik. Ma. Ishla ko'tbacha. Menga aytasan, to'g'ri gapir. Tamam, hozir. Ha, bo'ldi. Akamga uzr tilarim so'raymiz. Keyingi safar tiqib tashlayman qayerga chiqqan bo'lsang. To'g'ri gapir. Ah. Akamdan katta uzrimni so'rayman. Aka, meni kechiring. Kechirdim. Keyingi safar bunday qilsang nega yomon bo'ladi. Bitta tayog'idan keyin o'nta tayog'i. Xo'p, yana o'ynamasan. Yarimta jon. Yo, to'layapti ekan. Nima ovqatlar qo'ymadingiz? O'limgacha-da. Nimangizgacha? Kim uryapti? Xafa bo'ldimmi? Hop hop. Oliver IQ'ga tuzoq. Oy, yig'a. O'ligini yiqib tashlam. Basharingizga ayom sizni. Do'stlar, baribir ham tegmayapti. Hozir mana yerdan borib, asta. Mang. Mazamikan? Orqangizdan yedingiz. Do'stlar, darhol kommentga Farruh legenda deb yozib qo'yinglar. Bu mening akamda bu. Farruh legenda, Farruh IQ uni prokachat qilgan, keyin kachat qilgan. To'g'rimi, brat? Mang o'shang. Yelkadan yomon soldimda, yana bittalik yelka. Ozgina qolgan, ozgina. O'limgacha. Do'stlar, o'limgacha. Hozir necha marta tushirdingiz, men tushunmadim men. 5 marta. Hech qanaqa. 5 marta tushding. 7 marta tushdim. Do'stlar, sanoqda adashgan bo'lsanglar, kommentariyaga yozib qo'yinglar darhol. Eng muhimi obuna bo'linglar, kuzatuvchilar. Mana unga qaranglar. Aka, 5 minutlik tanaffus berib turing-da. O'qimni ana qilib olay. Prokachat qilib olaylik. Aytaman. Bo'ldi. Davay, boshlaylik. O'limgacha. Nima telefon qo'tyapti? Voy, bilan nimaga bilan qo'yib qo'ygansiz? Bir o'tishga qiyin. Suv ichaylik. 5 minutlik tanaffus berib turinglar, akalar. Videoni davom ettiryapmiz, do'stlar. Akam bilan kelishib oldik. Nima deymayapti? Yomon soldim ha. Chekka yo'qmi? Sizgami? Sizga his qilmaydi-ku hech kim. Minecraftdamiz-ku siz. Ye, бля, IQni rostdan ham прокачать qilgan. Va, бля, mang ushang. Aka, o'q kerakmi, o'q? O'q bor, o'q. What the fuck? Mana o'q bo'ldi. Va, necha marta tushirishi? Jo'natib ketdi. O'ynamayman нафиг. Bedroglik qilmabsiz-da. Voy, бля, odamni ham xit qilib tayladida. Let's fucking go. Ishonolmaysiz. Let's fucking go. Ta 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 ta. Wee! Va, бля. Bu o'q nima qildi tushunmadim hozir. Do'st borgani yo'q. Bor, реально asab chiqyapti-da. Ha, aytgancha yoningizda yeyishga biron nimadir olib oling desam. Va, hozir. Va. Ey, Ya ketma ket 4 zarba. O'ldik. Ha, bu tarafdan turur, ha, bu tarafga. Nima, zombilar paydo bo'lmayapti, tushunmayapman. Nima? Ay, ko'rdim, ibi. O'q bilan o'tsangiz qarang lekin. Lekin tegizga qo'yam. Ebe, meni kamon o'qlarim mana bu yerda. Mana tovuqni qarang. Do'stlar, mana tovuqni qaranglar. Gi gi ga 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 gi bir nimalasi chiqib ketdi. Davay, pastda ketma-ket urushasizmi? Stop, stop. Mutlaq. Pastga pastga urushamiz, davay. Ketma-ket, davay. Xuyat qilyaptim. Xuyat qilyaptim. Yomon xuyat qilyaptim. Ayku. Aykuni Pot, pot, telefon, pot, telefon, pot, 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 telefon, pot, telefon, pot. Ya farqi yo'q menga. Telefon, pot. Ye, telefon qotdi deyapman. Otma, nima otyapsan? Meniki ham qotdi-ku. Qotgan bilan qisib turganim lekin men. Sen qo'lga ketasan. Qayerdan kelar aka? Ha, nerdan o'zi kelar? Kelar, yozuv ko'rindi. Bratda. Ana shu yerdan o'q tekizolmayman. Tekizolmayman. Tekizolmaysan. Nima dedimmi? Tekizolmaysan. Boya tekizdim-ku ozgina. Unaqa mazavada men tekizib bilaman. Bitta o'q o'tirdi. Ana. Ana o'tirdi. Do'stlar, videoni to'xtatamizmi? To'xtat. Ana shundan turib o't, agar tekizsang to'xtataman. 3 ta imkon. Tekizolmasang to'xtataman. Bo'ldi, to'xtat. Bo'ldi, to'xtatdim. Kuzatuvchilar kanaliga like, obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlarning bitta yordamlaringizga katta podpиска bo'ladi. Do'stlar, kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Ha, aytgancha akamning ham kanali bor. Bizning kanalda. Faqat bizga obuna bo'lsangiz bo'ldi. To'ppa-to'g'ri. Xayr. Xayr. Obuna bo'linglar kuzatuvchilar.